Kuch adolatda deb qildi adolat. Qurgan saroylari, bog'lari hikmat, tuzgan tuzuklari darsdir jahonga. Yarim dunyo hamon aytadi rahmat. Millat osmonida chaqnadi yulduz, zulmat tunlarini yoritdi kunduz. Taxtida ko'rganda sohib qironni, bayrami boshlandi buyuk Turonni. Taxtida ko'rganda sohib qironni, bayrami boshlandi buyuk Turonni. Oddiy inson emas sohib qiron u, yengilmas, bukilmas buyuk Turon u. Dunyoning yarmini qo'lida tutgan, o'zbekka shon bo'lib kelgan o'g'lon u. Olovga olovdek, daryoga suvdek, bas kelgan dov yurak o'g'lon edi u. G'ayratli, ilmli, g'ururli, kuchli, yengilish bilmagan arslon edi u. Oddiy inson emas sohib qiron u, yengilmas, bukilmas buyuk Turon u. Dunyoning yarmini qo'lida tutgan, o'zbekka shon bo'lib kelgan o'g'lon u. Millat qayg'usidan, xalqning dardidan yaralgan bu zotni bo'lmas unutib. Uni o'g'lim deya suydi bu vatan, suydi yulduzlardan yuksakda tutib. Oddiy inson emas.